Dasturchilar asosida ishlash haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Bugun sizlar bilan aynan shu haqida gaplashamiz. Aytaylik, 15 yoshida NASA kompaniyasiga kiberhujum uyushtirgan bola dasturchimi yoki 20 yoshida Telegram bot orqali 150 ming dollar daromad qilgan o'zbek o'g'lonimi? Xo'p, bu yerda har ikkisi ham dasturlash vakili, lekin ularning biri buzg'unchi xolos. Aslida dasturchilar turli xil platformalar, mobil ilovalar, veb-saytlar va shu kabi texnologiyani ishlab chiqarib jamiyatni rivojlanishiga hissasini qo'shadigan shaxslar hisoblanadi. Aynan shuning uchun ham dasturlash sohasini o'rganayotganda ishtiyoq va to'g'ri maqsad qo'yish eng muhim omil hisoblanadi. Agarda siz ham dasturlash sohasida o'z maqsadingizga erishmoqchi bo'lsangiz, Mohir deb platformasidagi dasturlash kurslarini o'rganish kifoya. Da aytgancha, videoga tushunmagan bo'lsangiz, hozir qaytadan gapiraman.